أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم محترم برادرلر بارچنگزگه الله نی مرحمت و آفیت بوسن بعضلرنین فکریه بولمغل خیاللر باسب گله گرده یاکی قرقنچلی وحمالر کلب تنچنه بزده ayniqsa namozga tursa chalg'ituvchi vasvasalar quyilib kelaveradi. Bunday holatga tushgan kishi Isro surasining 45-46 oyatlarini o'qib o'ziga dam soladi. Har o'qiganda 7 marotaba o'qiydi. Xayol kela boshlagach, o'ng qo'lini yuragi ustiga qo'yib o'qiyveradi. Shunday qilib tursa, tezda bu ko'ngilsizliklardan xalos topadi. Bu oyatlarning yana bir ajoyib siri shundaki, jinlar, ifritlar ziyon qilgan hech chorasini topa olmayotgan kishiga hisobsiz o'qib dam solinsa, tezda o'ziga keladi. Hatto aqldan ozganlar ham o'ziga keladi. Marhamat oyatlar pastdagi birinchi silkaga qo'yilgan. Muhtaram birodarlar, ushbu Telegram kanalida kanalimizga doir xabarlar, unga doir yangiliklar, e'lonlar berib boriladi. Muxlislarimiz bunga a'zo bo'lishni unutmasinlar.